Bemor murojaatlardan kelib chiqqan holda bemorlarning murojaati, fuqarolar nima shi kelayotgan, patsientlarning murojaatidan kelib chiqqan holatdagi so'rovnomalar, savollar kelib tushganda, kelib chiqqan holda men bir narsani aytmoqchi edim. Qanday qilib deydi? Bolamiz tez-tez kasal bo'ldi. O'zim tez-tez kasal bo'lib qoldim. Qanaqa qilib nima dori ichsa-ki bir immunitetni ko'taradigan, immunomodulyator bormi-ekan deydi. Shuni ichsa-da, qabul qilsa-da shu tuzalib ketsa. Immunitet qanaqa ko'tarish mumkin ekan? Men deydi, oshnalarim bilan turaman-da, o'shalar bilan bir xil mahsulotni qabul qilaman-da, ichamiz, misol uchun kolamidi, pepsimidi, bu kasal bo'lmaydi, men kasal bo'laman deydi. Budda insonni individual holati, qanchalik charchagan charchamaganligi, organizmning gormonal holati, asab majmuasi tizimi, qon analizlari, mana mana shu o'zini obyektiv ko'rigi, imdo tomog'ini ko'rish kerak, burnini ko'rish kerak, qanaqa o'zgarishda ketyapti. Baribir bu muloqot, tirik muloqot, meditsinada tirik muloqot muhim. Shu bemor o'zini ko'rib, o'zi bilan gaplashganingizda hamma to'liq informatsiyani bermaydi. Bemorni to'liq o'rganishimiz. Uni o'sha jigar faoliyati bo'lsin, o'pkay faoliyati bo'lsin, oshqozon ichki trakt faoliyati bo'lsin, yosh kattalarda insulin miqdori, glyukoza miqdori, yeyotgan ovqati, iste'mol qilayotgan ovqati, istiqomat qilayotgan joyi. Ayrim mana ukoyana kecha bir bemor keldi murojaat bilan, men deydi tez-tez kasal bo'laman. Ikkita dona dori yozildi. Summasi 50 ming, 60 mingdan oshmaydi. Borsa kun rejimini to'g'irlandi. I ovqatlanish rejimi to'g'irlandi, bo'ldi. Xudo xolasa bu kasal tuzalib ketdi. Bu praktikadan kelib chiqib aytilyapti. Shuning uchun vrachga uzoq masofani uzoq yaqin yo'q. Budda bemorni dangasaligi bor. Siz dangasalik qilarkansiz. Vrachdan katta natija kutish noto'g'ri. Salomat.